Bolada ДЦП, детский церебральный паралич. Tonuslari juda ham kuchli. Ko'ryapsizmi? Qotib yotibdi. Qachonki asabiylashsa, qo'rqsa, battar kuchayadi tonus. Lekin o'zi baribir gipertonusda bu. Bu ДЦП ni спастический diplegiya formasi bor. Ikkala oyog'ida tonus juda ham kuchli. Bu qo'llarda bor, bunaqa kuchli emas. Tushundingizmi? Aynan shu oyog'iga bostirganingizda oyoq uchini ko'ryapsizmi? Spastikasi juda kuchli oyog'ida. Mana qotib yotibdi. Tushundingizmi? ДЦП спастический diplegiya forma deydi. Судорога lar yo'q, ha? Bu endi asorati, bu aslida unday o'sha родовая травма, qiyin tug'ruq, boshi siqilib tug'ildi-ku. Ana o'shani asorati. O'shani asorati bolangizda harakatlari yo'q, cho'chishi ham ko'p ekan. Tushundingiz?